Assalomu alaykum, mening oshxonam kanalining obunachilari. Sizlar bilan to'g'rama chakchak tayyorlashni o'rganamiz. To'g'richaga tuxum, soda, tuz solib, nomiga aralashtirib olamiz. Endi unimizni oz-ozdan solib, chakchakimizni xamirini qorishni boshlaymiz. Bismillahirrohmanirrohim. Xamirimizni qorib oldik. Qalafanga o'rab 15 minut tindirib olamiz. 10 daqiqa vaqt o'tdi. Boshqatdan zuvalak qilib, yana salafanga o'rab 15 daqiqa tindirib olamiz. Xamirimizni tindi. Endi yoyib olamiz. Nomiga un sepib, xamirimizni yoyib olamiz. Xamirimizni o'rtacha qalinlikda yoyib oldik. Endi ustiga un sepamiz. Pichoq yordamida 2 ellik qilib kesib chiqamiz. Xamirimizni ham kesib oldik. Endi buni uraga to'g'ragandek qilib, sal qalinroq qilib to'g'rab olamiz. Mana xuddi shu ko'rinishda hammasini bir tekis qilib to'g'rab chiqamiz. Bizani oldindan solib qizdirib qo'ydim. Chovlimizga bir ho'ch xamir solamiz, yog'imizga solib pishirib olamiz. Bismillahirrohmanirrohim. Mana ustiga chiqishni boshladi. Chovlida hammasini aylantirib pishirib olamiz. Tayyor bo'ldi. Endi yog'larni silqitib olamiz. Qolganini ham xuddi shu tarzda pishirib olamiz. Chakchakimizni ham pishirib oldik. Endi qiyomini tayyorlab olamiz. Mana qiyomiga qog'orachaga 2 piyola shakar, yarim piyola suv soldim. Keyin baland qildim qaynatishga. Mana chetlari qaynab chiqyapti. Endi mana chindim. Limonli kislota solamiz. Aralashtiramiz. Tezligini pasaytiramiz. O'rtacha olovda 20 minut qaynab turadi. Qiyomimiz ham yetildi. Endi yarim banka sun'iy asalimizni solamiz. Mana hamma yog'i bir xil bo'lib qaynayapti. Yana 5 daqiqa qaynaydi. Shu bilan qiyomimiz tayyor bo'ladi. Mana oradan 5 daqiqa vaqt o'tdi. Qiyomimiz tayyor bo'ldi. Gazimizni o'chiramiz. Endi chakchakimizga solib, bemalol qorib olishimiz mumkin. Ozgina-ozginadan solib, yaxshilab tiylar bilan aralashtirib qorib olamiz. Chakchakimizni ham chiroyli qilib qorib oldim. Endi xohlagan qolipingizga solib presslaysizlar. Men mana dumaloq qolip tayyorlab qo'ydim. Shunga solib presslayman. Hammasini solib oldik. Endi ustidan lopatkada presslab chiqamiz. Bosib nomiga. Endi 3-4 soat shu qolipimizni o'zida qoldiramiz qotib olgunicha. Chakchakimiz ham qotdi. Endi buni sekin-astalik bilan qolipdan ko'chirib olamiz. Joyi qolipimizni ko'chirib olamiz. Mana azizlarim, chakchakimiz ham tayyor bo'ldi. Albatta shu uslubda tayyorlab ko'ringlar.